assalomu alaykum bugun siz bilan gaplashadigan mavzuimiz juda ham muhim va bu hozirgi vaqtda juda ham ko'plab insonlarda uchrayapti aynan mana oldimga shu muammolar bilan murojaat qilganliklari uchun ham bu muammoni olib chiqishga qaror qildim buni gipertoniya ya'ni xalq tilida aytganda qon bosimi va buni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak ko'pchilikda orasida tarqalgan davления deb aytadi qon bosimi ko'tarilishi hop uh, hech o'ylab ko'rganmisiz nima uchun juda ham ko'pchilik insonlar yoki siz o'zingiz qon bosimiga qarshi dorilarni iste'mol qilasizda yana vaqt o'tib qon bosimingiz yana ko'tariladi nima uchun kimdadir qon bosimlari bor va kimdadir yo'q nima deb o'ylaysiz nima uchun nima uchun yillar davomida siz ana shu qon bosimi bilan yashaysiz yana shunaqa insonlarni ko'rishimiz mumkin ular aytishadiki man qon bosimidan aziyat chekdim yigirma yil davomida ammo oxirgi yetti yil davomida manda umuman bu kabi muammo uchramadi sababini bilmadim nima uchun aynan bugun siz bilan oddiy tilda davlenнияni yoki o'sha qon bosimining psixologik sabablarini ko'rib chiqamiz qon bosimi aynan bu nima qanaqa bu kasallikmi bu aslida buni davosi qanaqa aynan shuni oddiy so'zlar bilan tushuntirishga harakat qilaman Iı, bundan bir yilcha oldin o'sha şa, moskva shahrida bir shifokor bilan suhbatlashgan vaqtimda man aynan ularga qiziqib savol berdim bizlarda shunaqa bir kasallik bor davleniya buni nomi sizlar bunga qanaqa yechim berasizlar degan vaqtimda qiziqib so'ragan vaqtimda ular aytdiki bizlarda bunaqa kasallik yo'q man birinchi marta eshityapman işte bunaqa diagnoz o'zi ham yo'q ya'ni bunaqa tashxis chiqarmaymiz bizlar degan fikrni aytdi qon bosimi nima uchun ortadi nima uchun dorilar ham foyda qilmaydi ba'zida buni sabablari bor psixologik sabablari bor keling avval sizni qon bosimi bilan tanishtirib o'tsam qon bosimi bu nima kimda qon bosimi ko'tariladi qon bosimi insonni xarakterini insonni xarakterini ya'ni uni faollik darajasini aynan e, hayotdagi to'siqlarga va muammolarga bo'lgan munosabatini ko'rsatib beradi kimda qon bosimi ko'tariladi aslida buni bir kasallik deb qarash emas buni hayotdagi muammolarga bo'lgan munosabatingiz deb qarashingizni man istardim chunki insonda kimda qon bosimi ko'tariladi aynan hayotga bo'lgan munosabatlari aynan ularni xarakteridagi ma'lum bir kamchiliklari yoki aytishimiz mumkin haddan ortiq ta'sirchanliklari sababli ularda qon bosimi ko'tariladi qon bosimi qanaqa holatlarda kuchli qo'rquvlarda yashayotgan bo'lsa va qo'rquvlarni chiqarmayotgan insonlarda bo'ladi yoki bo'ladi qaysidir vaziyatlar hissiyotlar bor o'sha vaqtda hissiyotlaringizni namoyon qila olmayotgan vaziyatlar bo'lishi mumkin yoki bo'lishi mumkin xarakteringiz tabiatan siz ta'sirchansiz hamma narsani ko'nglingizga olasiz tez xafa bo'lishingiz mumkin va aynan ana shu vaziyatda ham siz qon bosimi ko'tarilishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi qarang qo'rquvlar bo'ladi vahimalar bo'ladi ta'sirchanlik darajasi bo'ladi chiqarilmagan hissiyotlar bo'ladi nafrat bo'lishi mumkin alam bo'lishi mumkin norozilik bo'lishi mumkin ikki yuzlamachiliklar bo'lishi mumkin aynan ana shu vaziyatlarni hozir biz siz bilan birma bir tahlil qilib chiqamiz ho'p tasavvur qiling shunaqa holat bo'ladi siz uyda uydagi qaysidir muhit sizga yoqmaydi kelin sifatida qaysidir muhit yoqmaydida ana shu muhitni yoqmaganligidan ge siz yechim topishni ham istamaysiz va shu yoqmagan muhitni kimgadir aytmasligingiz ham mumkin aynan sizni eshitadigan odamlar sizni tushunadigan odamlarni bo'lmasligi ham yoki shu gapingizni aytolmasligingiz ham qon bosimi ko'tarilishiga olib kelishi mumkin bu yerda bir savol tug'iladi firdaus man xuddi siz aytgandek xarakterim bor ya'ni man ichimdagi hissiyotlarimni chiqarmayman nima uchun manda unda qon bosimi yo'q buni javobi juda oddiy kimdadir qon bosimi ya'ni uni psixologik ya'ni buni stres yani stress bu. stres va устойчивость deydi ya'ni stressga bo'lgan bardoshlik darajasiga bog'liq bu qaysidir insonni stressga bo'lgan bardoshlik darajasi mustahkam va ularda misol uchun o'ttiz yoshdan bo'lishi mumkin qirq yoshdan keyin bo'lishi mumkin kimnidir stressga bo'lgan bardoshlik darajasi yuqorida ya'ni kuchli ular uzoq vaqtdan keyin bo'lishlari mumkin shuning uchun biz aynan aytolmaymiz qon bosimi kimdadir yigirma yoshda bo'lishi mumkin kimdadir o'ttiz yoshda bo'lishi mumkin kimdadir qirq yoshda kimdadir ellik yoshda va bitta narsa aniqki erkaklarda qon bosimi yuqori bo'lishi nihoyatda ko'p uchraydi nima uchun ayollar hissiyotlarini ko'p holatlarda ko'rsatishadi ya'ni jahllari chiqqan vaqt baqirishlari mumkin e, yoki hissiyotlarini o'sha e, ko'rsatib berishlari mumkin ichlaridagi dardlarni aytishlari mumkin ko'z yosh to'kishlari mumkin ammo erkaklarda esa salgina boshqacha bo'ladi erkakni ustidan o'zi xotirjam ko'ringani bilan o'zi tashqaridan o'zi kuchli ko'ringani bilan hamma dardi hamma muammolar ichkarida bo'ladi va bu muammolarni erkak chiqarmaydi nima uchun chunki agar man muammolarimni chiqaradigan bo'lsam mani kuchsizligimni mani ojizligimni atrofdagilar bilib qolishi mumkin shuning uchun ham man o'zimni kuchsizligimni ojiz ekanligimni ko'rsatmaslikka harakat qilaman va aynan ana shu ichkaridagi xavotirlarini qo'rquvlarni chiqarmagan erkaklarda ham ko'p holatlarda qon bosimlari juda ham kuchli bo'ladi xuddi shunday ayollarda ham erkaklarda ham aynan ana shu yuqorida sanab o'tgan hissiyotlarim bo'lishi bo'ladi yoki e bunga yana bir misol keltirishimiz mumkin biling qon bosimi bu kasallik emas qon bosimi bu sizni atrofga bo'lgan munosabatingiz shunchaki tana aynan bosilgan hissiyotlar bo'ladi bo'ladiyu masalan ıı, tasavvur qiling yigirma yoshli yigit o'zini hissiyotlarini aytolmaydi o'zini ichidagi yoqmayotgan narsalarni aytaolmaydida bu hissiyotlar ichkariga bostiriladi mumkin emas chiqarishing mumkin emas agar san chiqaradigan bo'lsang san ishdan haydalasan agar san chiqaradigan bo'lsang hissiyotlaringni ota onang sandan xafa bo'ladi atrofdagilar xafa bo'ladi va bu qon bosim bostiriladi mana qon bosim bosimiemas hissiyotlar bostiriladi va bu bosim bo'ladi tasavvur qiling e, oddiy misol sharni tasavvur qiling sharni ham bosadigan bo'lsangiz atrofdan chiqadiyu xuddi shunday siz nimanidir hissiyotlarni ichkaridagi hissiyotlaringizni chiqarmayotgan vaqtingizda ichkaridagi hissiyotlaringizni ko'rsatmayotgan vaqtingizda ichkaridagi hissiyotlaringizga yechim topmayotgan vaqtingizda bu xuddi shu bosimni beradi bunga bir, bir misol keltiraman yaqinda bir ayol murojaat qildi ayol keldi aytdiki man stressdaman va bu stressdan ko'p aziyat chekaman hatto bosh og'riqlarim bor degan gapni aytdi shunda savol javobda shu narsa aniq bo'ldiki hatto unda o'sha yillar davomida qon bosimidan aziyat chekar ekan bu ayol bu ayolni aziyat chekishini sababi ishga boradida ishdagi muhiti ishdagi vaziyati unga yoqmaydi ammo u ishlashga majbur eng qizig'i unga yoqmayotgan yana bitta holat borki u o'zi ishlagan pulini o'ziga ishlatmaydi har oyda oyligini oladida misol uchun turmush o'rtog'iga beradi va turmush o'rtog'i o'sha oyligini ayoli ishlagan oyligini ayoli istagan joyga emas yoki o'zi istagan joyga ishlatadi mana oddiy misol ayol bu vaziyatda bitta holatda hissiyotlari bostirilyapti ya'ni ishda işte. ikkinchi holatda o'zi istamagan holatda ishni qilyapti ya'ni oyligini olib borib eriga beryapti ikkinchi holatda va buni aytmayapti misol uchun e, man, mandan oylik olishingiz manga yoqmayapti yoki menga pul bering men ham o'zimni xarajatlarim bor man o'zimni o'zimga uh, ishlatadigan narsalarim bor o'zimni xursand qilishim kerak degan narsa aytmayaptida aynan bu hissiyotlar yana bostirilyapti eng yomon u qarab turibdi uchinchi vaziyatda uni topgan daromadini turmush o'rtog'i bekorga bekor sarflayapti mana oddiy misol biling agar siz o'z hissiyotlaringizni tushunmas ekansiz ichkarida bo'layotgan vaziyatni bilmas ekansiz va olmeysiz, olmeysiz, buni chiqara olmaysiz tahlil qila olmaysiz bunga yechim topa olmaysiz bunga yana bir misol keltiraman tasavvur qiling siz bir korxonada ishlaysiz va korxonada hamma xodimlaringiz sizga yaxshi munosabatda sizni hurmat qiladi yaxshi ko'rishadi ammo sizni o'zingizga bo'lgan munosabatingiz noto'g'ri ya'ni aytasizki hamma xodimlarim mani yaxshi ko'radi mani e, manga bo'lgan munosabati zo'r yaxshi mani o'zimni aslimda qanaqa ekanligimni ular bilishsa man sharmanda bo'laman deydi har doim ana shu o'zi bilan o'zi jang qiladi ana shu hissiyoti bilan jang qiladi va qon bosimi arzimas narsalarga ko'tariladi siz bunaqa so'zlarni eshitishingiz mumkin ha bugun ozgina asabiylashdim shunga qon bosimim ko'tarildi aslida asabiylashganligi uchun qon bosimi ko'tarilmadi yashiringan hissiyotlar qo'zg'alganligi uchun ham qon bosimi ko'tarildi bunga bir misol keltiraman tasavvur qiling qo'lingiz kesildi siz uni e, dori darmon hamma narsa qildingiz ammo tigingan vaqtingizda sizda og'riq bo'ladi e, bunga aynan qanaqadir tashqaridan holat bo'ldida misol uchun kimdir sizga gapirdi misol uchun yoki qo'lingizga o'zingiz shu yarani o'sha s kesilgan holatga qo'lingiz bilan tegindingiz aynan ana shu kuchli og'riq qo'zg'alishini biz qon bosimga o'xshatishimiz mumkin stress bu shunchaki bo'ladigan jarayon insonni hayotida bir kunda kamida o'ndan ortiq stresslar bo'ladi kamida u undan ortiq stressga tushadi mashinaga minishi e, kimdir signal berishi bu kichkina si, e, stresslar atrofda aynan shu kichkina stresslar insonni qon bosimi ko'tarilmaydi ayniqsa ana shu kichkina stresslar kelib ana shu qo'limiz bilan yaraga ya, qanaqa teginamiz xuddi shunday tegingandek bo'ladi tegingandek bo'ladi ana shu yaradagi og'riq qon bosimini ko'taradi demak mavzuga qaytamiz xodimlarim mani aslim qanaqa ekanligini bilmasligi kerak va aynan ana shunda xavotirda bo'lganligi uchun ham hissiyotlarni yopadi yap, bosadi bu yerda ko'rishimiz mumkin o'zini uh, butunlay boshqacha qilib ko'rsatadi aslida o'zi qanaqa ekanligini o'zi ich iç ichidan his qilib turadi ich i̇ç ichidan his qilib turadi ya'ni xodimlariga nisbatan nohaqlik qilayotganligi bo'lishi mumkin uh, ularga nisbatan uh, bo'lishi mumkin qanaqadir uh, yolg'on ishlatayotgan işte, bo'lishi mumkin uh, ularga nisbatan o'zini uh, soxta ko'rsatayotgan bo'lishi mumkin mana sizga oddiy misol yana bitta bir holatni misol keltiraman bu ishonchsizlik insonni o'ziga bo'lgan ishonchi past bo'ladi aynan shu ishonchni yuqori qilib ko'rsatish uchun ham yoki shu past ishonchni yashirish uchun ham qilinadigan harakatlar ham qon e, bosimini keltirib chiqaradi masalan insonni ichkarisida ya'ni qo'rquv uda juda ham kuchli qo'rquv bor ya'ni shu e, rahbar deyishimiz mumkin xodim deyishimiz mumkin unda qon bosimi tez tez ko'tariladi nima uchun ishiga bo'lgan ishonchi pastligi uchun ham ishiga bo'lgan ishonchi past ya'ni mani xatoyimni kimdir topib qo'ysa mani ishdan bo'shatishsa nima qilaman mani obro'yim tushsa nima qilaman degan ko'plab bir ishonchsiz holatlar bo'lganligi uchun ham unda qon bosimi ko'tarilish holati bo'ladi yoki bo'lishi mumkin yana bitta misol keltirish mumkin atrofdagilarni unga bo'ladigan munosabati ham qon bosimi ko'tarilishiga sabab bo'ladi biling sizni hayotingizni boshqaradigan narsa bu sizdagi dasturlar qon bosimingiz ko'tarilishini sababi qaysidir vaziyatni demak siz qabul qila olmayapsiz qaysidir vaziyatni hazm qila olmayapsiz masalan erkak kishi ishi yurishmayaptida ishi yurishmaganligini u qabul qila qilolmaydi va unda qon bosimi ko'tariladi erkak kishi ayolidagi qaysidir xulqni qabul qila olmasligi uchun ham qabul qila olmaganligi uchun ham unda qon bosimi ko'tariladi yoki uni bir og'iz borib aytishi mumkin tushuntirishi mumkin erkak nima qilishi kerak vaziyatni qabul qilishi kerak ha to'g'ri man mana bu vaziyatda hozir mani pulim yo'q ammo mani ishim yaxshi bo'ladi man bunga albatta ishonaman ishim yaxshi bo'lishi uchun man mana bu mana bu mana bu mana bu harakatlarni bajarishim kerak mana oddiy misol sizni hayotingizni o'zgartiradigan narsa bu, bu sizdagi dasturlar bu programmalar deyiladi siz ellik yil davomida bitta programmada yuribsiz va agar ana shu programmalar o'zgarmas ekan hech qachon hayotingiz o'zgarmaydi psixologiyada psixosomatika degan fan bor ya'ni tanangizda bo'ladigan har qanday kasalliklar sizni psixikangizga ta'sir qiladi agar hozir berayotgan ma'lumotlarim foydali bo'ladigan bo'lsa albatta keyingi mavzularda ham aynan shu psixo mavzusida olib borishga harakat qilaman agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa bugun sizga beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi sizda birgina savol tug'iladi firdavs demak man o'zimdagi qon bosimimga yechim topishni istayman va bu uchun nima qilishim kerak agar siz haqiqatdan ham bunga yechim topishni istasangiz dorilar bilan emas aksincha o'zingizni psixologik holatingizni xarakteringizni programmalaringizni o'zgartiring o'zingizni tubdan isloh qiling bu esa yaxshigina yechim bo'ladi dorilar esa hissiyotlarni shunchaki pastga yopadi ko'madi bu esa vaqtinchalik chunki o'sha hissiyotlar o'sha holatlar o'sha vaziyatlar mana oddiy misol agar biz bergan ma'lumotlar sizga foydali bo'ladigan bo'lsa buni iloji boricha bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan ikkita tanishingizga yuboring chunki ularda qon bosimi bo'lmasligi mumkin qachonlardir qon bosimi bo'ladi agarda ularda o'ziga bo'lgan ishonch past bo'ladigan pas bo'lsa ta'sirlanadigan bo'lsa aynan ana shu holatlar kelib chiqadi